Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Tekshon Studio kanali. Bugun sizlar bilan 2026-yilda Open byudjetga ovoz berishni ko'rib chiqamiz. Birinchi diagrammaga kiramiz. Ovoz berish juda ham oson. Birinchi nima qilishimiz kerak? Birinchi men ko'proq botlardan ovoz beraman deb pullarni o'miraman. Sizlarga ham shunday maslahat beraman. Sizlarga ishonchli bot kerak bo'lsa, mana ovoz berish juda oson. Любой Open byudjet inglizchasi yozib Open byudjet mana Open byudjet botlar chiqadi. Shulardan obunachisiga qarab tanlashni maslahat bermayman. Shulardan eng ishonchlisi Open byudjet rasmiy sayt mana. Shundan ovoz berishlarini maslahat beraman. Sababi bunga hozir Open byudjet rasmiy qanaydi u? Bu o'chibdi. Open byudjetga ovoz berish uchun boshqa botdan ham kirsak bo'ladi. Bu o'chibdi-da, davr o'tibdi uni. Masalan, qaysini desak bo'ladi? Open byudjet. Humo desak, agar nima kartani Humodan o'tkazmoqchi bo'lsang, pullarni Humodan ovoz bersang maslahat beraman. Prosta manga bosasizlar mana 4 tugmacha bor, shuni ustiga bosamiz. Bosganimizdan keyin mana ovoz berish hisobim pul yechib olish refer turibdi. Keyin ovoz berishni bosamiz. Mana ovoz berish uchun telefon raqamini kiriting deyapti. Telefon raqami +99 bilan boshlanishi kerak yoki prosta shu 90 kamroq yozsang bo'ladi, formatni kiritish kerak. Agar ovoz berish muvaffaqiyatli o'tganda hisobingizga 35 ming so'm o'tkazib beriladigan hisobga, ya'ni kartaga. Endi nomer kiritamiz. Любой nomer, faqat bitta pastga bitta ovoz o'tadi. Agar nima degani u? Agar masalan pastdan 2-3 ta ovoz, 2-3 ta nomer bersa o'tmaydi. Bittasi o'tadi faqat. 2-3 ta bersaning ham bittasiga pul beradi. Open byudjet botlar 91lik. Men hozir nimani kiritaman? 720 76 18. Kiritganimdan mana o'zimniki. Mana. O'zim shug'ullanaman. Agar sizlarga tezroq qimmatdan olibman Open byudjetga agar kerak bo'lsa yozishlar mumkin. Mana SMS yuborildi. Hozir SMS keladi. SMS yuborib kodni kiriting. Hozir keladi. Agar sizlarga qisqa reklama beraman. Sizlarga qimmatga sotmoqchi bo'lsang ovozni, o'zimning kanalimga tavsiya beraman. Mana isbotlar bilan hammaga pulni tayyorlab berganman. Bemalol kirib o'zimga murojaat qilaverasizlar. Mana shunga Open byudjet mana shuni kommentga qo'yaman. 50 mingdan olyapman. Menga ovoz berishlari mumkin. Hozir kodda SMSga kiramiz. SMSga kirishimiz mana SMSdan mana. Kod kiritganimizdan keyin mana shu kodni kiritamiz. O'zim men kiritmayman. Mana kod keldi, ko'rlang. Shu kodni kiritganlaringdan keyin masalan bir 6 ta kod keladi. 6 ta tasdiqlash kodi keladi. Shuni yuborasizlar, bo'ldi. Ovozingiz qabul qilindi. 1-2 soatda pulingizni tayyorlab beramiz deydi. Bu ishonchli. Agar sizlarning kartangiz Humo bo'lmasa, Uzcard yo boshqa Visa bank bo'lsa, Open byudjet deb yozasizlar. Ishonch jamoasidan qilsang bo'ladi, ishonchli. Yo'q, ishonch jamoasi emas. Nimasi ham bor? Open byudjet.
Rasmiga nimagadir bo'lmayapti. PMJda rasmigayam biz qilar edik. Hozir ishlamayaptimi? Ishlayotgan bo'lishi mumkin. Mana bunga ham bemalol o'tib, obuna bo'lib, o'zbekiston bo'ladi. Mana sport hamkor, milliy sport hamkori ham bor. Mana admini, mana konkurs. Agar 100 ta 200 ta o'zbekiston yetib olishlari mumkin. Turli sportlari ham bor. Shundan O'zbekiston 4 ta ko'chalardan ovoz berishga bosamiz. Nomer kiritamiz. 608 nomer kiritamiz. Kiritganimizdan keyin kod keladi. Xat yozibman. 728 Shuni kuting deydi, kod yuboradi. Kod jo'natganimizdan keyin tasdiqlash mana ovozni qabul qilib ko'rmadi. Ko'p uringanimizdan keyin mana shunday bo'lib qolar ekan. Agar eng yaxshisi botlarga unday ovoz berishsa, masalan beraman misol, ovoz bergandan keyin tasdiqlangandan keyin pul chiqarishlariga muammo bo'lishi mumkin. Shuning uchun ko'proq adminlardan olishlarini maslahat beraman. Masalan, misol menga OPMJdan galchkam bor, ishonchli. Mana bu yerga qabul foydalansin deb qo'yaman. Mana kanalim ham bor. Mana har ovozga 50 mingdan olyapman. Agar sizlarga kerak bo'lsa, bemalol menga ovoz bersang bo'ladi. Sizlar bilan xayr. Sizlar bilan Technology kanali bo'ldi. Keyingi videoga ko'rishguncha deb qolaman. Hammaga xayr.